Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan animatsiyaning 12 qoidalarining yakuniy qoidasini o'tamiz. Bu qoidaning nomi appeal, ya'ni xarizmatik. Xarizmatik holat bu demak, qahramonimiz salbiymi, ijobiymi, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, o'ziga tomoshabinni e'tiborini tortishi kerak degani. Bunday holatlarni siz ko'p kuzatgansiz, ya'ni qandaydir qaroqchini yoki qanaqadir jodugarnimi? Albatta, ularning tashqi qiyofasi sizlarning e'tiboringizni albatta o'ziga, demak, jalb qilgan. Demak, bugungi darsimizda biz qahramonlarimiz qay tarzda tomoshabinga ta'sir o'tkazishi hamda ularning e'tiborini tortishini o'rganib chiqamiz. Buning uchun biz, demak, bir nechta kadrlarni tayyorlab qo'yganmiz hamda ularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, eng asosiy va birinchi o'rinda turadigan narsa bu, demak, personajlarning, ya'ni qahramonlarimizning tashqi ko'rinishi. Ya'ni agar biz qahramonlarimizning tashqi ko'rinishini odatiy holda chizadigan bo'lsak, bu albatta, demak, tomoshabinlar uchun zerikarli holat bo'lishi aniq. Shuning uchun hech qachon, demak, chizayotganingizda qahramonlarni odatiy holda chizishni ma'qul topmang. Aks holda, demak, tomoshabinlarimizni e'tibori tez ko'rsatmoqchi bo'lgan qahramondan ketib, demak, zerikish vujudga keladi va qilgan animatsiyangiz e'tiborsiz qoladi. Buning uchun, demak, animatsiya qilgan holda siz, demak, qiziqarli shakllardan foydalanishingiz mumkin. Bu, demak, animatsiyangiz qiziqarli bo'lishiga olib keladi hamda tomoshabin animatsiyangizda o'ziga bir qandaydir qiziq qirralarni, qiziq tomonlarni ajratib oladi. Qahramonni chizishni boshlaganingizda, demak, uning qay tarzda qiziq qilish mumkinligini avvalambor o'ylab ko'ring. So'ng uni chizishni boshlaganingizdan keyin unga, demak, xarakterli qirralarni qo'yishni unutmang. Shunday yondashgan holda, demak, qahramonlaringiz ajoyib bir ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Qahramonlaringizni chizishni boshlaganingizda, demak, ularni hech qachon ham bir xil holatda chizishni tavsiya qilmayman. Sababiki, bu narsa juda ham zerikarli tusni oladi. Shuning uchun har doim qo'llarni, oyoqlarni chizayotganingizda boshqa-boshqa holatdan foydalaning. Bu, demak, animatsion qahramoningizni qiziqroq bo'lishiga sabab bo'ladi.
Bu esinizde bo'lsa, ikki qo'shni va qovun animatsion filmidagi Bakir ismli qahramon ikki boylardan biri. Mana bizning keyingi qahramonimiz. Bu yerda quyidagi qahramonimiz sokin dam olish holatida hamda olcha yoki gilos tanovul qilmoqda. Xotinining qarqashasiga esa juda ham ko'rib turganingizdek beparvo holatda. Bu narsada kuchli kontrapunkt mavjud, ya'ni kontrast, ya'ni demak, xotinining bunday qattiq janjal ko'tarishiga nisbatan bu demak qarama-qarshi tinch, osuda holatda. Mana keyingi holatimiz. Demak, bu yerda ikki shakl holatini ishga tushirganmiz. Ya'ni birinchisi bu Bakir qahramonimizning ezilishi, ikkinchisi esa demak Zokir qahramonimizning cho'zilishi. Bu esa Tulkining tavbasi nomli animatsion filmga ishlangan eskizlarimiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, har bir personajning o'zini holati mavjud. Demak, ushbu bo'rimizni ko'radigan bo'lsak, ko'zlarida demak qandaydir yirtqichning qiyofasi mavjud. Sherimiz esa aksincha, demak ko'pni ko'rgan nuroniy hamda butun demak o'rmonni qanday qilib boshqarishni o'ylab turgan donishmand bir qiyofa ko'rinishida tipratganimiz doim demak ro'zg'or tashvishda ekanini ko'rib turibmiz. Mana bu olma detali orqali tulkimizning obrazida erkinlik yo'q, ko'zlarida vahima, qo'llar ham demak tulkini qanchalik shoshib qolganini ko'rsatmoqda. Mana bu yerda qaddini to'g'ri tutmasligi tulkini demak egri bir narsa yolg'onni oshkor bo'lishidan qo'rqib turganligini bildirib turibdi. Bundan tashqari dumi ham ichkariga burilgan. Bu narsani ko'p kuzatgan bo'lsangiz kerak, hayvonlarda bir narsadan qo'rqqan mahal demak dumini pastga tugib qo'yishni. Quyonimiz esa beg'ubor kichkina hamda demak ko'rib turganingizdek nimadandir xafa. Bo'rimizning ko'zi esa aynan quyonni mazza qilib paqqos tushirishga qaratilgan. Ayig'imiz bu yerda ko'rib turganingizdek judayam yuvosh, judayam no'noq. Nima bo'layotganini tushunmagan holda atrofni aql yetgancha kuzatib turibdi. Endi keyingi kadrga o'tsak. Ushbu eskizimizda Sehrli tambur filmining qahramonlari aks ettirilgan. Demak, bu yerda zolim podsho, biz ko'rgan demak afsungar, ikki folbin va demak birinchi, ikkinchi, uchinchi vazirlar har bir obrazda o'ziga xos psixologik mimika aks ettirilgan.
yaqinroq ko'rsatadigan bo'lsak, demak podshohimizda aytganimni muhoya qilishinglar shart degan qiyofa ko'rinishida. Demak bizning afsungarimiz esa qo'llarini ikkita tarafga qo'yib nima bo'layotganini, vaziyatni tushunmayapti. Kifolibimiz o'zidan qo'rqqan holda nimadir yashirib o'tiribdi. Eng qarisi esa demak nimadir ta'kidlamoqda. Bu ko'rinishi demak uni ushbu qahramonga nisbatan kattaroq darajada ekanini aks ettirmoqda. Bu yerda esa har bir vazir o'zini vazni hamda o'zini qiyofasiga ega. Ko'rib turganingizdek, birinchi vazirimizning demak jussasi, tanasi boshqalarga nisbatan kattaroq, yirikroq hamda og'zini kattaroq chizishni ma'qul ko'rdik. Ya'ni bu obraz boylikni katta tishlashga o'rgangan qahramon obrazi. Keyingi demak ikkinchi vazirimiz esa ko'zlari ayyor holatda aks ettirilgan hamda uning ushbu kichkina mo'y uchalari soqolini soqollarining shakli ham demak salbiy obraziga alohida urg'u bermoqda. Uchinchi vazirimiz esa demak barchani o'ziga nisbatan katta lavozimga ega bo'lgan demak amaldorlarni yugurdagi ko'rinishida demak uning holatida ko'rishimiz mumkinki har narsaga demak tayyorligini hamda ko'zlari yoq yoqqa o'ynab turishidan buni qanchalik quyon yurakligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu bizning demak obrazlarimizning palitrasi. Demak shundan kelib chiqqan holda sizga shuni aytmoqchimanki, demak har bir obrazni yasayotganingizda barcha ham mimik ham tashqi holatiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni bu narsa demak obrazlarni qahramonlarimizni tomoshabinning e'tiboriga ta'sir o'tkazishiga hamda ularning e'tiborini tortishiga yordam beradi. Aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan demak animatsiyaning 12 qoidalarini, yakuniy qoidasini o'tdik. Darslarimiz sizga ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Yangi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.